Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Men psixiatr, psixoterapevt, qo'rquv, vahima, xavotir kitob muallifi hamda nevrozolog, travmaterapevt degan psixiatrman, psixoterapevtman. O'zimcha maqtavordim. Endi shu malakalar bo'yicha ishlaganim uchun hammasini aytishga, sizlarga tushuntirib berishga va mana shu dialektik behavioral terapiya darslarini o'tar ekanman. Kim bilan gaplashyapman deganda, qanaqa mutaxassis deganda o'zim tanishtirishdi. Yana bir marta qaror qildim. Shifokor ekanman, sizning tanangizdan bo'layotgan voqealar, sizning ongingizda, sizning qon tomirlaringiz ichida, gormonlaringizda bo'layotgan voqealarni yaxshiroq tushunaman. Shuning uchun bugun jahl haqida. Behavioral terapiya, dialektik behavioral terapiya insonlarni o'zini boshqarishga, stressga chidamli bo'lishga, bo'layotgan voqealarni anglash va bo'layotgan voqealarning ichida o'zini qanday tutsa, bezyon, mana shu inson bezyon bo'lib o'tib ketishi, o'zini qanday tutsa, tanasiga, sog'ligiga, hayotiga hurmatiga, shaniga putur yetmasligini oldiga maqsad qilib o'tishini ta'minlaydigan terapiya hisoblanadi, dialektik behavioral terapiya. Bugun hissiyotlar haqida ma'lumot olar ekanmiz. Bugungi hissiyot g'azab, jahl haqida bo'ladi. G'azab, jahl nima? Inson qachon g'azabga minadi, qachon jahl qiladi? Oldingi darslardan ma'lum bo'ldiki, qayg'u bu hayotda nimandir yo'qotish, ko'mish, shunga ko'na olmaslik sifatida musibatga tushish, qo'rquv esa insonni xavf paydo bo'lganida hayotiga, jismiga, sog'ligiga, aytaylik, kelajagiga, shaniga, farzandiga, uyiga, imkoniyatiga, pullariga, martabasiga, obro'siga putur yetganda paydo bo'lar ekan qo'rquv. Xavotir esa o'sha qo'rquv o'tkazgan inson yana shunaqa bo'lib qolmasmikin degan xayollar bilan fikrlashi natijasida paydo bo'lar ekan. Jahl esa nimaga paydo bo'ladi? Nimaga inson jahlni yuqori darajasiga chiqib g'azablanadi? G'azab insonni hayotida bo'lib o'tayotgan voqea, hodisani istamaslik. Bunaqa bo'lish kerak emas, men aytgandek bo'lish kerak. Nimaga men aytgandek emas? Nimaga anu mashina to'g'ri yo'ldan ketmasdan mani yo'limga chiqib ketdi? Jahl chiqyapti inson. Nimaga u inson meni senlab gapirdi? Nimaga meni ishontirib qarz olgan odam qarzini qaytarib bermayapti? Nimaga men hamma harakatni qilgan farzandim menga natija bermayapti? Yaxshi o'qimayapti, yolg'on gapiryapti, o'g'irlik qilyapti. Nima uchun? Naqa bo'lish kerak emas. Men aytgandek bo'lish kerak. Men shunga loyiqman. Meni hurmat qilishlari kerak. Yo'lda meni yo'limga chiqish noto'g'ri. Men birov yo'liga chiqmayman-ku. Nimaga men yo'limga chiqdi? Men farzandimga bunaqa bo'lishni hayotda xohlamayman. Demak, men aytgandek bo'ladi. Bilan urushaman, urushib qo'yaman uni bilan. Albatta jahlim chiqqatdi. Nimaga jahlim chiqmasligi kerak? Mana shunday biz fikrlaysiz. Zermisiz, boshqacha fikrlasa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Agar siz sog'lom bo'lay desangiz, nevrozga kirmay desangiz, siz boshqacha fikrlashingiz kerak aslida. Aslida boshqacha o'zingizni tutishingiz kerak mana shu vaziyatda. To'g'ri, sizdan pul olayotganda albatta mana shu kelayotgan 10-chi sloda siz pulingizni qaytarib olasiz.
degandim. Degandi. Qimada aytgan. Albatta jahli chiqishga haqlisiz. Ammo siz sog'lom bo'lishga undan ham ko'proq haqlisiz. O'zingiz kechira olmayapsiz. Nimaga berdim? Nimaga yana ishonib qo'ydim? Bunga ham haqlisiz. Ammo o'sha jahli sizni nevrozga olib borishini tushunsangiz, siz o'zingizni bosib jahl qilmasdan yashashga haqlisiz. Qachon inson jahli chiqadi? Qachon insonni hurmatiga putur yetganda? Masalan, sizni kimdir behurmat qildi. Kimdir sizni oyoq osti qildi, xo'rladi. Adolatsizlik qildi. Oilada, ishxonada, hayotda siz kutgan voqea bo'lmadi. Inson o'z hurmati, uning qadri toptalganida jahli chiqarkan. Birinchi. Sizga kimdirlar xavf solganda. Masalan, xavf solyapti. Sizga xavfli gap aytilyapti. Men borib uydagi mashinasini minib ketaman. Sababi mamdi. Dedi kimdir. Siz aytyapsizki, bu gap noto'g'ri. Men isbotlab beraman deyapsiz. Ammo shu gap menga o'xshab aytmayapsiz. Jahlingiz chiqib, g'azabingiz chiqib, og'izdan tupruklar sachrab, og'izingizga qanaqadir so'kinishlar kelib, baqiriqlar kelib, u yomon odam shunaqa dedimi? U mana shunday dedimi? U unday qildimi? U hali ko'rsatib qo'yaman. Menga hali shunaqa deb sakradimi? Deyapsiz. Ya'ni sizga kimdir xavf tug'dirmoqchi bo'ldi. Undan keyingisi siz oldingizga qo'ygan biron bir maqsadga nima sabablardandir erishmayapsiz. Bunga sabab bo'lishi mumkin ijtimoiy sabab bo'lishi mumkin. Masalan, sizga berilgan kreditlar o'zini oqlamayapti. Jismoniy sabab bo'lishi mumkin. Sizni atrofingizdagi qaysidir insonlar siz aytgandek bo'lib chiqmadi va unga berilgan ishonchlarga ishonchlaringiz oqlanmaganligi uchun o'sha insonlarga jahl darajasida, ya'ni shu samay aytgandek bo'lgin deyish darajasida, men aytgandek bo'lmading deyish darajasida organizmingizni ichidan yonyapsiz. Buni oti jahl va g'azab. Va maqsadingizga to'siqlar, maqsadingizga to'siq o'zingiz ham bo'lishingiz mumkin. O'zingiz vaqtda harakat qilmadingiz, o'zingizdan jahlingiz chiqib ketyapti, o'zingizni yomon ko'rib ketyapsiz, o'zingizdan g'azablanib ketyapsiz yoki jamiyatdan, yoki birovdan, yoki vaziyatdan, yoki sizga ko'rsatilmagan va'dalardan jahlingiz chiqib ketyapti. Mana 4-uchinchisi. Sizga qilingan nohaqliklar sizni g'azabingizni chiqaryapti. Siz kechasi ham fikrlayapsiz, kunduzi ham hissiyotda yuribsiz. Miyangiz bir-biri bilan urushyapti, miyangiz to'xtamayapti. Nohotki bunday bo'lishi kerak. Nohotki inson shunchalik bo'lishi mumkin. Nohotki shunchalik adolatsizlik, nohotki vijdonsizlik. Nahotki men aldanib qoldim, nahotki men bilmay qoldim, nahotki men o'zimni shunday his qildim, deyapsiz. Va mana shu sizning ichingizdagi jahl ko'ngil qolishiga, asabiylashishga, xafa bo'lishga, dushmanlik pozitsiyasiga, halovat yo'qolishiga, rozimaslik kayfiyatiga olib keladi. Demak, jahl insonni yondiradigan emotsiya. U
jamiyatdagi vaziyatdagi narsani o'zgartirgisi kelyapti. U aytgandek bo'lgisi kelyapti, lekin u o'zgartira olmayapti. O'sha payt jahli chiqadi. Jahldan foyda yo'qligini tushundingiz. Masalan, bir eksperiment qilamiz. Mana aytaylik, bu sizda asabingiz. Bu asabingiz sizni qo'lingizda edi. Mana shunaqa chiroyli asabingiz bor edi. Men sizdan asabingizni so'radim, siz asabingizni menga berdingiz. Nima qilaman? Asabingizni xohlagancha o'ynayman. Nima uchun? Chunki menga berib qo'ydingiz. Qaysi tarzda? Jahl ko'rinishida. Jahl ko'rinishida siz asabingizni hammaga berib yuribsiz. Sizni orzularingizni hurmat qilmagan odamga, sizni yo'lingizga chiqqan odamga, siz kutmagan shartnomaga, siz kutmagan qarorga, siz kutmagan insonni uzun tutishiga, siz kutmagan, siz planlashtirmagan, siz rejalashtirmagan voqeaga hammasiga jahl qilib yuribsiz, sizda asabingiz mana shu ko'rinishda. O'rniga nimani paydo qilish kerak? O'rniga vazminlik. Vazmin bo'lish uchun qarayman, qancha silayapman. Qancha buni to'g'rilamoqchi bo'layapman, lekin bu hech ham to'g'rilanmayapti. Mana shu to'g'rilanmayotganligini oti nevroz. Ya'ni sizni asablaringizni charchashi, sizni emotsional kuyishingiz, sizni hissiy kuyishingiz hamda sizni ichingizdagi emotsiyalar tinchlanmayapti. Xuddi dovul bo'lyapti, bo'ron bo'lyapti, daryo bemalol oqolmayapti. Uni ichidagi jonzotlari ham bemalol yashamayapti. Sizning ichingizdagi o'sha sizning baxtingiz, sizning kayfiyatingiz, sizning halovatingizga o'rin bo'lmayapti. Sizni ko'ringizga hech narsa chiqmayapti. Jahl, jahl, jahl. Sal narsaga asab qo'zib ketyapti. Vaqt ovqat bermasa ham baqirib yuboryapsiz. Bolalar baqirsa ham, o'ynasa ham baqirib yuboryapti. Svet yoqsa ham svet yoqmayapti. Ko'chaga chiqsangiz yorug'lik yoqmayapti. Mashinani ovozi yoqmayapti. Eshikni yop deysiz. Yopsa och deysiz. Isib ketdi deysiz. Keyin sovib ketdi deysiz. Keyin baqirib yuborasiz. Keyin so'kin yuborasiz. Keyin stollar urib tashlaysiz. Keyin o'zingizni urib tashlaysiz. Keyin borib biror narsa ichish ham mumkin. Alkogol, tamaki, nos, psixoaktiv moddalar, bir narsa dorilarni ichib olish, bular hammasi siz endi mana deyapsiz. Hey aroq, kebeqa, meni tinchlantirgin, men o'zim tinchlantira olmayman. Sen kelib menga ozgina yordam bergin, ey aroq deyapsiz. Yoki ey sigaret, kebeqa, ha, ozgina meni kayf qildir deyapsiz. Chunki o'zingizni o'zingiz bosa olmaysiz. O'zini o'zi boshqara olmagan inson boshqa narsa boshqarishni talab qiladi. Alkogol boshqarishni talab qiladi, nikotin boshqarishni talab qiladi, dori boshqarishni talab qiladi, doktorma doktor boradi. Asabim umuman joyida emas. Dori borib bering menga. Siz o'zingiz boshqara olmasangiz, sizni qandaydir giyohlar boshqaradi. Sizni jahlingizni o'zingiz jilolay olmasangiz, jahl sizni boshqarayotgan bo'lsa, qanaqa qilib sizni boshqa narsa boshqarishi mumkin. O'zini o'zi boshqara olmagan inson hech narsa boshqara olmaydi. Hurmatli aziz yurtdoshim, sizga bir rivoyat aytib beraman. Har doimgidek har darsni oxirida bir rivoyat aytib berishni yaxshi ko'raman. Bir inson bor ekan. Shundoq bir pahlavon inson ekan. Juda ham botir inson ekan. Shundoq bir ketayotganida yo'lda 3 boshli ajdahoni ko'rib qopti. Ajdaho og'zidan endi ana bu olovni purkab yo'lga chiqibdi. Yo'lga chiqsa haligi pahlavon shunda qo'liga qilichini olib, 3 kechayu 3 kunduz o'sha ajdaho bilan kurashibdi. Ikkalasi ham charchashibdi. Ajdaho bir tarafga, pahlavon botir bir tarafga terlab, kuyib, pishib, engashib yotib olishibdi. Shunda ajdaho endi 3 ta kallasi bor, undan olov chiqib turibdi. Shundan bitta boshi sekin boshini ko'tarib, "Ey pahlavon botir, men bilan
nimaga 3 kecha 3 kunduz kurashding desa, hali Pahlavon Botir yo'limga chiqding, olov purkading. O'shaning uchun sen bilan kurashdim desa, men ajdaho bo'lsam, o'zi qiladigan ishim og'zimdan olov chiqarish bo'lsa, endi men o'tib ketavermaysanmi? Nimaga 3 kecha 3 kunduz meni qiynading? Pichog'ingni ko'tarib, ha ketavermaysanmi? Qayerga ketyapding o'zi? Deganida, men oilamga ketay. Oiling bo'lsa oilingga ketavermaysanmi? Nimaga men bilan 3 kecha 3 kunduz kurashding degan ekan. Hurmatli aziz yurtdoshim, eng kuchli inson kimni bo'lasiz? Puli bor inson. Puli bor insonlar juda ham ko'p. Va ular ham qachondir kuchsiz. Farzandi to'g'ri tarbiya olmaganida, qo'ygan qadami o'zini oqlamaganida, atrofdagi do'sti sodiq chiqmaganida, o'sha insonni o'zi ishlab topgan pul o'zini sog'ligiga sog'ligini sotib olish uchun ham foyda bermaganda shu inson ham ojiz bo'lib qoladi. Lekin bitta boy insonni bilaman. U inson qanaqa pul topishidan qat'iy nazar. Hayotida qanday voqea hodisa bo'lishidan qat'iy nazar. Shu inson hayotda qanaqa vaziyatga tushishidan qat'iy nazar. Uning pulti o'zini boshqarish pulti dono meni o'zini qo'lida. Siz bugun nima deb o'yladingiz? Sizni jahl boshqaryaptimi? Dunyoni o'zgartirib yuborgingiz kelyaptimi? Vaziyat faqat siz aytgandek bo'lishini xohlayapsizmi? Hech qachon unaqa bo'lmaydi. Siz vaziyatga qarab unga moslashasiz va hayot siz aytgandek bo'ladi. Va sizning sog'ligingiz bilan birgalikda bo'ladi. Asab bilan emas, jahl bilan emas, nevroz bilan emas, depressiya bilan emas, sog'lik bilan birga bo'ladi. Bugungi darsimizdan emotsiyani tarkibi, jahl emotsiyasini tarkibi, jahl emotsiyasini ichidagi ma'lumot, jahl ni chiqqanda, demak siz hayotni o'zgartirib yuborgingiz kelyapti ekan, u xohlagandek bo'lmayapti ekan degan xulosaga keldingiz va uni o'zgartirish uchun vazmin bo'la olish malakasini sizlarimga taklif qilaman. Bugungi mana shu darsimizni sizlarga taklif qilgan holatda 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qilishingiz va bizdan yana siz uchun kerak bo'lgan darslarni, xususan EMDR terapiya, gipnoterapiya darslarini ham olishingiz mumkinligini, qo'rquv, vasvasa, yopishqoq xayollarda dialektik behavioral terapiya sizni xarakteringizni o'zgartirsa, EMDR terapiya, gipnoterapiyasi hamda kognitiv behavioral terapiya, sxema terapiya darslari sizni miyangizda yopishib qolgan qo'rquv va vahimalarni ketkizishi mumkinligi haqida ma'lumot beraman. Bizga murojaat qiling. Doktor Zemirson .uz YouTube, Telegram, Instagram hamda veb saytimizga murojaat qiling. Sizning sog'ligingiz bo'yicha sizga do'st bo'lgan shifokoringiz Zevan Sopayzman.